Qadim asrlar qaridan bugungacha o'z nafosatini yo'qotmagan ertakona shahar Buxoro hunarmandchilikning katta markazlaridan biridir. Karvon yo'llarining chorrahasida joylashgan maskanda hunarmandchilikning 90 dan ziyod turi bilan 200 ga yaqin mahallalar mashhur bo'lishgan va har mahallaning nomi shug'ullanadigan hunar nomiga qarab nomlanish an'anasi mavjud bo'lgan. Buxoroda keng tarqalgan va uzoq o'tmishga borib taqaluvchi hunar turi bu zargarlikdir. Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasi o'zining boy kolleksiyalari bilan alohida ajralib turadi va respublika muzeylari orasida albatta yuqori o'rinlarga turuvchi muzeylardan biri sanaladi. O'zining 100 yillik tarixi davomida undagi eksponatlar yildan yilga ko'payib bormoqda. Shuning qatorida mana shu zargarlik buyumlari va qimmatbaho buyumlar kolleksiyasi mavjud va ularning umumiy soni 3000 ga yaqin buyumdan tashkil topgan. Bu kolleksiyani yaralishiga e'tibor beradigan bo'lsak, dastlabki kolleksiyalar bu Buxoroda amirlik tuzumi ag'darilgandan so'ng 1922-yilda Buxoro zaminida Buxoro muzeyi tashkil topadi va mana shu o'sha muzeyga Buxoro zaminida yig'ilgan ko'plab osori atiqalar qatorida zargarlik buyumlari, qimmatbaho toshlar va shunga o'xshash buyumlar qabul qilib olinadi. Va bularning aksariyati amirlik xazinasidan olingan yoki bo'lmasa saroy buyumlaridan iborat bo'lgan eksponatlarni tashkil etar edi. Birinchi katta kolleksiya mana shu o'sha bosh inventar kitoblaridagi ma'lumotlarga qaraganda 150 tadan ortiq buyumdan tashkil topgan bo'lgan, ya'ni saroyda foydalanilgan turli xil anjomlar, amirlikka tegishli bo'lgan o'sha turli xil bezak vositalari, taqinchoqlar va shunga o'xshash buyumlardan tashkil topgan. Ikkinchi marotaba 1937-yilda mehnatkash artelidan olib kelingan 100 ga yaqin buyumlar qabul qilingan. Bu ham zargarlik buyumlari sanaladi. Va keyingi davrlar mobaynida endi fuqarolarning o'zlari ham muzeylarni boyitish maqsadida o'zlarida saqlanayotgan qadimgi zargarlik buyumlarini topshira boshlashadi va 1975-yilda Buxoro viloyati Shofirkon tumanida joylashgan qishloqdan katta kolleksiya kelib tushadi, ya'ni bir qishloqdan bir nechta xonadon vakillari va fuqarolarimiz mana shunday buyumlarni Buxoro muzeyiga sovg'a qilishgan. Ya'ni ularning aksariyati fond xarid komissiyasi qarori asosida muzeyga eksponat sifatida qabul qilib olinadi va ular asta-sekinlik bilan o'sha ilmiy jihatdan o'rganish, ularga pasport yozish kabi jihatlar amalga oshirilgandan keyin ular bir necha vaqt davomida fondda saqlangan. Buxoro zargarligini ko'rsatuvchi ekspozitsiyalar juda ham kam bo'lgan, ya'ni qimmatbaho buyumlarni ko'rsatish bo'yicha birinchi o'sha 2000-yillarda tasviriy san'at muzeyida tashkil qilingan oltin xazina ko'rgazmasini yoki bo'lmasa Sitoraymoq xosa xalq amaliy bezak san'atida mavjud bo'lgan o'sha zargarlik buyumlari qatoriga endi 3-chi ko'rgazma sifatida 2019-yilda Ark viloyat o'lkashunoslik muzeyi san'at va etnografiya ilmiy bo'limida tashkil etilgan mana bu ko'rgazma, ya'ni Buxoro zargarligi ko'rgazmasi namoyishga qo'yildi. Bu ko'rgazmaga ekspozitsiyaga, ya'ni mana shu fondda deyarli 100 yil davomida saqlangan buyumlar birinchi marotaba namoyishga chiqarildi. Ularning aksariyatini Buxoro zargarlari tomonidan tayyorlangan buyumlar tashkil etadi va ulardan biri mana bunday shakldagi zebigardon buyumi sanaladi. Bilamizki, Buxoro o'zini zargarligi bilan qadim-qadimdan o'sha asrlar davomida boshqa shaharlarga ham tanilib kelgan maskan bo'lgan va ma'lumotlarga qaraganda tilladan faqatgina Buxoro zargarlari foydalangan bo'lib, undan boshqa zargarlarga foydalanishga mumkin bo'lmagan, ya'ni ruxsat berilmagan. Bu ham albatta o'sha Buxoroni obro'sini yoki bo'lmasa mavqeini qay darajada bo'lganligini ko'rsatadi. Zargarlik hunari Buxoroda avloddan avlodga o'tadigan yoki bo'lmasa juda murakkab, shuning bilan bir qatorda nozik ish sanalgan.
mana shunday buyumlarga qarab ham bu hunar turini na qadar murakkab, ya'ni o'sha ko'p vaqt talab etadigan, o'sha ko'z nurini sarflanadigan yoki bo'lmasa nozik ish ekanligini aniqlab olish mumkin. Mazkur eksponat haqida gapiradigan bo'lsak, zebi gardonlar aslida bu bo'yin tumorlari sanaladi va o'sha ayollarning taqinchoqlariga, turlariga e'tibor beradigan bo'lsak, ular boshdan oyoqqacha bo'lgan holatda turli xil qismlarga ajratiladi. Masalan, tilla qosh, peshonadan yoki bo'lmasa o'sha sirg'alar, ziraklar, baldoqlar, bilaguzuklar yoki bo'lmasa bo'yinni o'ziga taqiladigan taqinchoqlarni bir nechta turlari bor. Bular ko'krak tumor, qo'ltiq tumor, zebi gardon, nozi gardon, katmola, bozuband singari turlari bo'lib, ular bir-biridan turli xil vazifalarni bajarishi bilan alohida ajralib turadi. Bozuband yoki bo'lmasa qo'ltiq tumorlar, ko'krak tumorlar, bozubandlar ular ma'lum ma'noda talisman, ya'ni tumor vazifasini ham bajargan, ya'ni ularning ichida maxsus joylari bo'lib, ularning o'sha ichki qismlariga duolar yozilgan yoki Qur'ondan oyatlar yozilgan bo'lib, ular doimiy ravishda ichki qismda turgan va insonlarni yomon ko'zlardan asrash vazifasini qo'llangan. Bunday buyumlar esa ayollarni chiroyini yanada ochuvchi jihat sanaladi. Albatta, ko'rinishidan ham ma'lumki, bu boy zodagon aholi vakillari yoki bo'lmasa saroy o'sha xonimlariga taalluqli bo'lgan buyumlardan sanaladi. E'tibor beradigan bo'lsak, bunday buyumlarni aksariyat tayyorlash jarayonida, ya'ni zebi gardonlarni tayyorlash jarayonida ko'proq kumushdan yoki bo'lmasa har xil rangdagi tilla suvga yugurtirilgan bezaklardan, bundan tashqari rangli shishalardan, rangli toshlardan, haqiqiy toshlardan, ya'ni serdalik toshlardan yoki bo'lmasa marvarid toshlardan, ya'ni perlamutr deb biladigan toshlarimizdan ham foydalanishganki, bu narsalar ularning chiroyini yanada ochishi bilan alohida ahamiyatga ega. Mazkur buyum 1975-yilda boya ta'kidlaganimizdek 15 rublga sotib olingan fuqarolardan va uni o'sha holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, ular o'sha ta'kidlaganimizdek turli xil toshlar bilan bezatilgan. Zebi gardonning asosini kumush plastinka tashkil qiladi, ya'ni ular 7 qismga ega va shu xususiyati bilan ular nozi gardonlardan alohida ajralib turadi. Zebi gardon va nozi gardonlar ikkalasi ham o'sha bo'yin tumorlari sanaladi va ularning yana bir nomi, ya'ni zebi gardonning ikkinchi nomi bu zebi sina nomi bilan ham atalgan, ya'ni bu ko'proq Buxoro vohasiga xos bo'lgan nomlanish sanalgan va uning ma'nosi ko'krak tumori yoki bo'lmasa ko'krak bezagi degan ma'nolarni ham anglatgan. E'tibor beradigan bo'lsak, bunday bezaklar bir-biriga o'xshab ketishi bilan farqlanadi va nozi gardon va zebi gardonlarni bir xususiyat bilan ajratib olish mumkin. Nozi gardonlarda plastinkalar, ya'ni mana bunday shakldagi huqqachalarning yuqori qismi kvadrat shaklda bo'ladi va ularning soni kamligi bilan alohida ajralib turadi va ular qoplamasiga o'sha to'liq holatda yaxlit kompozitsiyani tashkil etadi. Zebi gardonlar esa nozi gardonga nisbatan savlatliroq, o'zini o'sha bezaklarini boyligi, unda ishlatilgan toshlarning turli xilligi bilan alohida ajralib turgan. Sababi ularni o'sha chiroyli ko'rinishining yana bitta muhim elementi unda ishlatilgan rangli shisha va toshlar. Chunki ular yorug'lik ta'sirida turli xil ranglarga to'lanish xususiyatiga ega sanaladi. Zebi gardonlarning pastki qismida, ya'ni uning asosini turunch deb ataluvchi kumush plastinka tashkil qiladi. Bularni ko'rinishiga e'tibor beradigan bo'lsak, ularning pastki qismi bodomsimon ko'rinishda bo'lsa, uning yuqori qismi esa ba'zi hollarda uch,
bazı hollarda 5 yaproqli g'uncha misolini eslatadi. Ya'ni bu yerda ham o'sha gullarga berilgan bir ta'rif yoki o'xshatishlarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu turunchning o'zida hisob kitoblarimizga qaraganda, ya'ni o'zimiz tomonidan olib borilgan hisoblarga qaraganda 28 dona rangli shisha ishlatilgan. Bundan tashqari uning boshqa qismlarida ham turli xil rangdagi tasvirlar bor. E'tibor beradigan bo'lsak, markaziy qismida to'q o'sha qora yoki bo'lmasa turli xil rangda tovlanuvchi toshlar ishlatilgan bo'lsa, uning pastki qismlarida och yashil yoki bo'lmasa kulrang va o'sha to'q qizil yoki bo'lmasa qizil rangini o'zidan va o'sha nofarmon ranglaridan ko'proq foydalanishga harakat qilishgan va bu uni rangobarangligini ochib beradi. Ya'ni bir xildagi toshlar ishlatiladigan bo'lsa, ular o'sha ma'lum bir ko'rinishni bermasligi mumkin va o'sha jozibadorligini oshirish maqsadida ularga turli xil toshlardan foydalanishga harakat qilishgan. Va mana shu joylarning o'zida ular maxsus joylanadigan qismlarni tayyorlashgan. Ya'ni bezak vositasi albatta zebigardan tayyorlab bo'lingandan keyin bajariladigan ish sanaladi. Ungacha bo'lgan jarayonda ular zebigardonlarni tayyorlash jarayonida plastinkalarni o'zini tayyorlash, bunda asosan quymalash, bolg'alash uslublaridan nozik naqsh berish, ya'ni filigran uslubidan foydalanishgan bo'lsa, keyinchalik ularni emal qoplash, ya'ni ustini silliqlash, hattoki zarxallash, ya'ni zar qoplash, bu tilla suv yugurtirish singari uslublardan, texnikalardan foydalanilganki, bu ham zargarlikda hozirgi kungacha saqlanayotgan an'analardan sanaladi. Zargarlikning ko'hna hunar turi ekanligini qadimshunoslar tomonidan O'rta Osiyoda olib borilgan arxeologik tadqiqotlar va ular natijasida topilgan buyumlar tasdiqlaydi. Buxoro vohasida o'tkazilgan arxeologik tadqiqotlar shundan guvohlik beradiki, miloddan avvalgi 3-2 asrlarga taalluqli ayollar qabridan topilgan tilla plaketka va tilla sirg'alar qadimgi dunyo odamlari orasida ham bu soha yuqori darajada rivojlanganligini tasdiqlaydi. E'tibor beradigan bo'lsak, plastinkaning yon tomonlaridan zanjirlar o'tkazilib, u zanjirlar boshqa bir plastinkalar bilan birlashadi va mana shu birlashish jarayonida ular yuqoriga tomon ko'tariladi. Ya'ni bularning aksariyati yelkaning ikki tomonidan tushirib, eng pastki qismi ko'krakdan pastki qismiga tushib turishi belgilangan va aksariyat holatlarda ular to'liq holatda boshdan kiyadigan shaklda tayyorlangan bo'lgan yoki bo'lmasa iplar yordamida va turli xil metal simlar yordamida orqadan bog'lab qo'yish vazifasini ham bajargan. Va mana shu buyumga e'tibor beradigan bo'lsak, mazkur plastinkalarni har birtasida feruza toshlari, haqiq toshlari va o'sha marvarid toshlari ishlatilganki, bularni o'sha joylashgan kompozitsiyasiga ko'ra belgilab olish mumkin. Eng yuqori qismidagi plastinkalar boshqa plastinkalardan bir oz farqlanadi. Ular yarim aylana, mehrobsimon ko'rinishda tayyorlangan bo'lib, markaziy qismida to'q binafsharang shaklidagi toshlardan foydalanishgan. Uning atrofi filigran shaklida, ya'ni nozik naqsh. Bu simni ingichka holatda kesib, mana shu simlarni birlashtirish usuli bilan tayyorlanadigan texnika sanaladi va juda ham nozik holatda ishlangan va ularni o'sha kiyimga taqqan vaqtda bu kiyimni to'liq to'smaydi. Ya'ni uni ostki qismidagi o'sha bezaklarni, kiyimni bezaklarini ham o'sha filigran orqali ko'rish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari uning atrofida mayda ko'zchalar qilingan, ya'ni uzukni ko'ziga o'xshagan kichkina-kichkina donador halqachalar qilinganki, shularning ichiga feruza toshlar terib chiqilgan. Yon tomonidan mayda zanjirchalar o'tkazilgan bo'lib, zanjirchalarga serdalik haqiq toshlari ildirib chiqilgan. Ular keyinchalik mana bu yon tomonlaridan tushib, 2-3 bu tomondan esa 4-5 plastinkalarga ulanadi va ulanish jarayonida ular
pastdagi 4ta plastinka bir xil shaklda tayyorlanadi. Ya'ni kvadrat shaklda olingan bo'lib, yon tomonida, ya'ni o'sha zebigardonning ichki qismiga qo'shimcha bezaklar sifatida yarim aylana shaklda yoki bo'lmasa rangli shishani atrofida feruza toshlar terilgan holatda kompozitsiya tayyorlab ishlatilgan. Va e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu oradagi halqachalar, ya'ni zanjirchalarni ham umumiy kompozitsiyasi mavjud. Sanab chiqqanimizga ko'ra, ularni o'sha har bittasini orasida 6 qatordan 6ta zanjirchalar bo'lib, umumiy soni 36 tani tashkil etadi. Ya'ni butun bitta kompozitsiyada o'sha markaziy turunchdan to yuqori qismiga qadar 36 ta zanjirchalar ulangan. Zanjirchalarning orasida esa maxsus toshlar. Bular ko'proq o'sha serdalik toshlardan, haqiqiy toshlardan va yuqorisida marvarid toshlaridan ishlatilgan. Ularning aksariyati mana shu shaklda bezalgan va o'sha kvadrat shaklidagi bezalgan plastmassa joylarida esa ularning markaziy qismida o'sha tirnoq shaklidagi yoki bo'lmasa bodom ko'rinishidagi aylana ko'rinishda maxsus qolipchalarga o'sha rangli toshlar yoki bo'lmasa rangli shishalar terib chiqilgan va burchaklarida, ya'ni feruza toshlar bilan o'sha markaziy qismni atroflari berilgan bo'lsa, burchaklarida yana rangli toshlar berilgan. Ya'ni bu o'sha markaziy tasvirni keng ochib berish maqsadida, chunki markazda bir xil toshu, uning atrofi bo'ylab yana feruza toshlar ketgan va burchaklarida boshqa xil toshlar. Bu ham feruza toshni ko'rsatib berish uchun, ham o'sha rangli shishalarni ko'rsatib berish maqsadida ishlatilgan bo'lgan. Bunday shakldagi buyumlar albatta Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi fondlarida ko'plab topiladi. Ularni boshqa namunalarni ham xuddi shu nimada ekspozitsiyada uchratish imkoniyati mavjud. Mana bu holatga e'tibor beradigan bo'lsak, bu ayollarni qanday holatda ko'rinishganligini yoki bo'lmasa taqinchoqlarni qay holatda foydalanishganligini ko'rsatib beruvchi elementar vitrina sanaladi. Sababi ko'p joylarda bunday shakldagi taqinchoqlar, ya'ni zebigardonlar o'sha vitrinalarda pastga yotiq holatda yoki bo'lmasa vitrinaning devoriga osilgan holatda turadi va bu tomoshabinga uni to'liq ko'rish imkoniyatini berish bilan birga yana bitta kamchilik tomoni, ularni qanday holatda foydalanishganligini sababini bermaydi. Chunki bitta vitrinaning o'ziga zargarlik buyumlari terib qo'yilgan vaqtda ular boshdan to pastki qismigacha u ham masalan turini ko'rsatib berishi mumkin, qanaqa turda ekanligini, lekin ularni mana bunday shakldagi manekenlarda terib qo'yish, ya'ni ularni halqalar bilan, ayrim halqalar bor, ular quloqqa emas, ro'molga taqiladigan bibishak halqalar bo'ladi. Og'irligi sababli o'sha quloqqa zarar yetkazmasligi uchun ularni ro'mollarda foydalanishgan va shunga o'xshash buyumlar. Aksariyat holatlarda mana shunday taqinchoqlar og'ir bo'lganligi uchun ularni ko'ylakni o'ziga ildirib qo'yishgan yoki bo'lmasa yelka qismini jarohatlamasligi uchun ham maxsus o'sha ich ko'ylaklarni yoqasini pastki qismidan o'tkazib qo'yish holatlari ham bo'lgan va bu ko'chalik kiyimlarida o'zini aksini topgan. Ya'ni bular ichkaridan kiyiladigan bo'lganligi uchun bularni o'sha turli xil bazmlarda yoki bo'lmasa ma'lum bir joyga mehmonga borgan vaqtda ayollar o'zlari bilan bezak vositasi sifatida ishlatishlari mumkin bo'lgan. Zebigardonlar asosan O'zbekiston, ya'ni hozirgi O'zbekiston hududini ko'plab hududlarda tayyorlangan va tayyorlanmoqda. Ular ma'lum bir mintaqaga xos deb aytish, ularni tashqi ko'rinishidan bilib olish mumkin. Sababi
ularda berilgan turli xil bezaklar, ishlatilgan toshlar yoki bo'lmasa materialiga, texnikasiga qarab bir-biridan farqlash mumkin bo'ladi. Aksariyat holatlarda Buxoro vohasi uchun xarakterli bo'lgan bo'yin tumorlari yoki bo'lmasa o'sha ko'krak bezaklari bular nozigardonlar sanaladi. Zebigardonlar endi Buxoro vohasida nozigardondan keyingi o'rinni egallaydi. Bular asosan o'sha Buxoro vohasi yoki bo'lmasa Samarqand, Farg'ona, Toshkent singari hududlarga keng tarqalgan bo'lgan. Ya'ni u Buxoroga nisbatan ularda mana shunday buyumlarni taqib yurish urf bo'lgan. Zebigardonlarni ham o'ziga xos turlari bor. Ya'ni ularni bezaklariga e'tibor beradigan bo'lsak, markaziy turunch qismi bodom simon ko'rinishda yoki bo'lmasa to'liq aylana holatda, yaproq simon yoki bo'lmasa romb simon shakllarda geometrik figuralarni eslatuvchi holatlarda bo'ladi va undagi bezaklar ham turlicha ko'rinishga ega bo'ladi. Ayrimlarida ular to'liq qoplamasiga emal qoplangan, ya'ni ma'lum bir epigrafik yozuv yoki bo'lmasa turli xil o'sha o'simlik simon, ya'ni islimi naqshlar tushirilgan holatlari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ularni bo'rtma shakllari, ya'ni bo'rtma holatlarda o'sha toshlarni qadama uslubidan foydalanilgan holatlarni ko'rishimiz mumkin. Aksariyat holatlarda o'sha zebigardonlar mana shunday shakldagi turunchni hech qanday ortiqcha bezaklarsiz tugab qoladi, lekin ba'zi vaqtlarda uning pastki qismida shokilalar osilgan holatlari, turli xil taqinchoqlardan yoki bo'lmasa osma bezaklardan foydalanilgan holatlarni ham uchratishimiz mumkin bo'ladi. Va bunda tayyorlangan holatlarda ayrimlarda tilladan foydalanish xususiyatlari ham uchraydi. Bu endi o'ta yuqori darajadagi shaxslar uchun, ayollar uchun tayyorlangan bo'lib, ular faqatgina maxsus buyurtmalar asosida tayyorlangan bo'lgan. Umuman olganda Buxoro zargarligida mana shunday shakldagi zebigardonlar tayyorlash uchun maxsus ustaxonalar faoliyat yuritgan, saroyni o'zida zargarlik ustaxonalari bo'lgan. Bundan tashqari Buxoro shahrida ham turli xil shaklda o'sha ayollar foydalanishi mumkin bo'lgan zargarlik buyumlari tayyorlaydigan o'sha ustaxonalar mavjud bo'lgan. Zebigardonlarni tayyorlashda ishlatiladigan toshlar maxsus ishlov berilishi talab qilingan. Sababi ular o'zi dag'al ko'rinishga ega bo'ladi va zargarlik o'sha ustaxonalarda ularga silliqlash uslubi bilan pardoz berilgan bo'lsa, keyinchalik xuddi olmoslarni usti parmalanganga o'xshagan ularga ham turli xil shakldagi qirralar berilgan. Qirralash jarayonida ular tovlanib turgan, ya'ni o'sha bunga masalan e'tibor beradigan bo'lsak, mana bunday shakldagi o'sha ko'k yoki bo'lmasa nofarmon shakldagi rangli shisha va rangli toshlar asosan shu holatda tayyorlangan bo'lgan. Endi bularning aksariyati masalan o'sha emal qoplash jarayoni bo'ladi dedik. Bular ham o'sha eksponatlarni yoki bo'lmasa zargarlik buyumlarini chiroyini ochish maqsadida qilingan ishlardan bo'lgan. Zanjirchalarga e'tibor beradigan bo'lsak, ular oddiy holatda bitta halqani ikkinchi halqaga o'tkazib emas, balki bir nechta murakkab kompozitsiyalardan tashkil topgan, ya'ni bitta zanjirni o'sha halqasi 3-4 qavatgacha ergashgan bo'lib, ular ilgaksimon shaklda bir-biri bilan biriktirilgan, ya'ni ularni har bittasi alohida mehnatni, alohida e'tiborni talab qilgan ish desak bo'ladi. Buxoro hunarmandlarining buyumlari ipak yo'lidan o'tuvchi ko'plab karvon yo'llari orqali sharq va g'arb mamlakatlarga olib chiqilgan. Muzey ekspozitsiyasida Buxoro vohasida istiqomat qiluvchi o'zbek, tojik, turkman, qozoq, tatar, arab va kavkazlarning zargarlik buyumlari tomoshabinlar e'tiboriga havola etilgan.